Bizlar nimagadir asfalt qilib ber deymizda. Lekin asfalt emas, trotuar qilib ber deyish kerak. Bizlar mashinani o'ylaymiz. Lekin trotuar yurish kerak. Bu qani gapir, qani, shu ko'chani ham trotuar qilish kerak. Ha, bormi, yo'qmi u bizlar planda? Yo'q, ha? Necha kilometr shu ko'cha? Mana shu yoqdan oxirigacha chiqsa 2 kilometr chiqadi. 1 kilometr. Oting nima seni? Dilmurod ismi. Dilmurod. Seni старший прораб qilamiz shu yerga. To'xtab tur, ey. Qishloqni bolasimisan? O'shani bolasi. Ha, shu qishloqni bolasisan, seni prorab qilamiz. Hisob kitob qilasan. Nechi pul kerak shu yerda? Nechi tonna sement kerak? Nechi moshin qum kerak? Qumni nechi pulga olib beradi shopirlar? Shuni hisob kitob qilib, hammasini olib kelib beramiz. Bir yengshi borib rais bilan shu yerga bitta anavi qilaylik o'zimiz hashar bilan. Bo'ladimi? Inert material bizlarda. Ishchi kuchi sizda. Ovqat bizdan, bu bitta qo'y so'yamizdagi bizda. Ovqat ham o'zimizdan chiqadi. Bo'ladimi? Mahallaga ovqat qilamiz. Birga qilaylik bitta. Planda yo'q ekanda chunki. Planda bor deyish. Yo'q, yo'q ekan. Yo'q, aldagan kim aytdi. Hamma aldar ekan. Ha. Man aytaman, to'g'risini aytib ketaman deyman. Yo'q, planda yo'q. Shuning uchun birga qilaylik deyaptilar. Shu освещение. И плюс освещение qilib ketamiz. Ana солнечный si bilan. Aha, shundoq. Hokim bu освещение qilib beradi.